Vazirlar Mahkamasining 535 sonli qarori asosida quyidagi hollarda kadastr pasportini bepul tarzda fuqarolar olishlari mumkin. Bular ko'chmas mulk obyekti birlamchi kadastr yig'ma jildi mavjud bo'lganda yoki begonalashtirilganda o'sha obyektda o'zgarishlarsiz, qo'shimcha qurilishlarsiz mavjud bo'lmagan taqdirda va ko'chmas mulk obyektining bir qismi begonalashtirilganda obyektning qolgan qismiga va kadastr yig'ma jildi yo'qolganda yoki yaroqsiz holga kelib qolganda fuqarolar ushbu kadastrini olish uchun tumandagi davlat xizmatlari markaziga yoki o'zlari yagona ijtimoiy yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ariza berishlari mumkin. Bunda vakolatli organ 2-3 kun mobaynida arizalarni ko'rib chiqadi va javoblarini beradi. Kadastr yig'ma jildini plastik shaklda yoki qog'oz shakllarida olishlari mumkin.